Ассаламу алейкум, эфирде Ахбарат 24. Өзбекстан Республикасы Президенті Шавкет Мирзияев бүгін электроэнергетикасы корхоналарыны трансформация қылыш бойынша устуар вазифалар мұхакемасы юзасыдан йығылыш өткізді. Электр энергиясы мамлекетіміз тараққияты, халқымыз фаравонлығыны тамыллашта, халқ қылуучы ахамиятке иге тармақлардан бірі. Бұ сахадагы тізімлі өзгарышлар, давлатымыз рахбарының 2019 ил 1 февралда қабыл қылынген Өзбекстан Республикасы яқылғы энергетика тармағына башқарыш тізіміні түбден тәкамілләштіріш чара тәдбірләрі тоғырыстағы фарманы білән башланген еді. Хүджетке муафық энергетика вазірлігі тәшкіл етіліп, сахада башқару вә тіжарат функциялары ажыратылды. Шыныңдек 2019 ел 27 марттағы Өзбекстан Республикасыда электр энергетика тармағыны янада рывожландырыш вә ыслах қылыш стратегиясы тоғырыстағы президент қарары білән сабық Өзбек энергия акцедарлық жәмиеті негізді 3-те юналыш бойынша алахыда компаниялар, ыссықлық электр станциялары, Өзбекстан мүлі электр тармағылары хамда худуди электр тармағылары акцедарлық жәмиетлары ташкіл етілді. Энергетика сахасыға хусуси инвестициялар кіріп келеші үшін замин яратылды. Нәтижеда бір елінің өзді давлат хусуси шеріклік асасыда 2 миллиард долларлық тоғырдан тоғыры сармайаларыны жалп қылыш, 2700 мегаватт куватлы 6-та яңгі электр станциясыны құрыш бойынша лайхалар бошланды. Енді алдында трансформацияның яңгі басқышы, яңи станцияларыны модернизация қылыш, энергия тежемкарлықны ашырыш, таннархны пасайтырыш вә астықболда электр энергия ясының рақабатлы базарыны яратыш вазифалары тұрыпты. Егылышта шу юналыштагі мұхым чара тадбырлары мұхакеба қылынды, авалы корханаларыны модернизация қылыш масаласыға етібар қаратылды. Дәулет корханаларыны трансформация қылыш бойынша біз жүді кәтті өзімізге мәжбүрет агамбіз, халқымызды алды да. Хаммамыз үшін бұ яңгілік. Агар трансформацияны біз энергетика сахасыда тоғыры қысек, жүді кәтті нәтижелерге ершіміз мүмкін. Ең кәтті нәрсе бұ таннақты кәмайтырыш. Қайырге бармасақ, адамлар электроэнергиядан наразы. Көп қазіргі электростанцияларды ескіріш дәрежесі 50%-ден юқары. Үш ел алдын 70%-ді. Бұ әлбәтті рақабат бардашлық нұқтай назардан, қаражат нұқтай назардан мұтлақа бізді қазіргі режелерге тоғыр келмейді. 4-та мұстақыл компания тәшкіл етілген. Сығылық электростанциялары, мүлі электростанциялар, гидро электростанциялары ва худуди электр тармақларымыз трансформация қылыш бойынша тәйяр мы, йо-йоқ. Сығылық станцияларда біз дәулет хусуси шерикчілікді рывожландырышты башладык. Лекин худуди электростанцияларда әлі ойлабам көргеніміз жоқ. Битте Сырдарьядагы ішлеп чыгарган электр энергиясы худудга жетип барганча неч пулга түшөйөптү деген савал хамманы кыйнаш керек. 4-та компанияның рахбары алдыға қойған вазифаларды қандай бажарыш бойынша анық фікір айтыш керек. Бұлар хаптада 50% ішіні трансформация білен шұғылланса, мәнге мақұл. Халқара экспертлерді әлбәтті жәліп қылыш керек. Бізді білім береккен мұтақасымыз ек, кафедраларымыз ек. Ва ең кәттен әрсе, мана шу саха бойынша экспертларымыз ек. Хар күні өз үстімізді ішләшіміз керек, хар күні харакетті болышымыз керек. Біз мұнға ем тәргәлі қылышымыз керек. Шын үшін, Россиядан илажы болса оларды ап келіп берді кәдірларымызды оқытып бір мүккәммәл резерв яратмаса болмайды. Әгер бұ саха рақабат бардаш болып, таннақ кәмайтырса, башқа хамма сахамызге жүді кәтті ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Investitsion jozibadorlik nuqtai nazaridan 15-20 yil oldin bizni imkoniyatimiz va quyosh energetikadan juda katta bizda. O'zbekiston sharoitidagi shamol ham bor bizda. Eng katta narsa imkoniyatimiz bor edi gidro bo'yicha ham. Agar oldinroq boshlaganimizda hozir bu sharoitda bo'lmasdi. Tarixiy ishlarni boshlayapmiz. Agar mana shu energetikani joy-joyiga qo'ysak, ko'p ishlarni samaradorligi va mahsulotlarimizni ham eksportbobligi joy-joyiga tushadi. Qayd etilganidek, bugungi kunda elektr stantsiyalarining eskirganlik darajasi 50%-dan yuqori. Bundan tashqari, eski quvvatlarda yoqilg'i sarfi yangi bug' gaz qurilmalariga nisbatan 2 baravar ziyod. Shu bois modernizatsiya ishlarini davom ettirish, lekin buni oldingidek davlat kafolati hisobiga emas, balki xususiy kapitalni jalb qilish orqali amalga oshirish zarurligi qayd etildi. O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari, hududiy elektr tarmoqlari, issiqlik elektr
электр станциялары хамда Өзбек гидроэнерго акцидорлик жамиятларына муалиявий соботларны жахан стандартлар асосида тайярлаш тизимиге өтиш кераклиги такидланды. Бу халқара кредит рейтинги олиш келгусида евро облигациялар чыгарышта мухим омил болады. Мутасаддиларга шу мақсадлардан келиб чиқиб, мазкур 4та компанияның 3 йиллик муалиявий модели ва бизнес режаларини ишлаб чиқиш вазифаси қўйилди. Трансформация жараёнларига кўмаклашиш учун корхоналар бошқарувига ва кузатув кенгашларига чет йиллик мутахассислар жалб қилиниши бўйича кўрсатмалар берилди. Өткен хафта президентимиз бошчилигида ўтказилган йиғилишда саноат корхоналарини, саноат тармоқларини 9 ойлик натижаларини кўриб чиқилди. Шу йиғилишда шу корхоналар олдида, тармоқлар олдида ано бир вазифа қўйилган. Бу вазифаларни орасида албатта энг муҳим вазифалардан бири бу трансформация лойиҳаларини бошлаш. Бугунги йиғилишда танқидий равишда электроэнергетика соҳаларини корхоналар кўриб чиқилган. Ҳозирги камчиликлар ва албатта трансформация жараёнида қўйилаётган вазифалар. Трансформация жараёни бу корхоналарда бошланган. Бу трансформация жараёни бир нечта элементлардан иборат. Бу албатта молиявий тизимни жойга қўйиш, корпоратив бошқарув тизимини яратиш ва корпоратив органларга мустақил аъзоларни жалб қилиш, халқаро бозорларга чиқиш. Шу йўналишлар бўйича иш бошланган, аниқ топширувлар берилган. Бир нарсани айтиб ўтиш керакки, бу трансформация албатта энг муҳим мақсади бу таннархи камайтириб шу корхоналар самарадорлигини ошириш ва халқаро талабларга мос рақобатбардош корхоналарга айлантириш. Ҳозирда электр энергияси улгурчи бозори қоидалари белгиланмагани сабабли инвесторлар билан энергияни қаттий нархларда харид қилиш бўйича узоқ муддатли шартномалар имзоланмоқда. Бундай ёндашув келгусида рақобатнинг чекланишига олиб келиши мумкин. Шу боис электр энергияси рақобатли бозорига ўтиш босқичлари ва қоидаларини белгилоувчи ҳужжат ишлаб чиқиш зарурлиги таъкидланди. Соҳага илғор технологияларни кенг жорий этиш, рақамли трансформацияни амалга ошириш бўйича topshiriqlar berildi. Avvalambor bu yerda yurtboshimiz bir narsani ta'kidlab o'tdilarki, mana shu 21-22 yillargacha elektroenergiyani tarifini oshirmaslik masalasini bosh masala qilib qo'ydilar. Buning uchun nimaga erishishimiz, qanday ishlarni, vazifalarni amalga oshirishimiz masalasida har bir kompaniyaga, shu jumladan hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatini oldiga ham bir qator vazifalarni qo'ydilar. Qilinadigan modernizatsiya, rekonstruksiya ishlarini amalga oshirishni tarifni ko'tarish hisobidan emas, balki mana shu ishlab chiqarishda ketadigan xarajatlarni, ya'ni tannarxni kamaytirish evaziga erishish masalasini qo'ydilar. Bunda asosan 4 masalani qo'ydilar. Birinchi navbatda mana shu boshqaruv tizimini takomillashtirish, ikkinchi masala smart tizimi masalasi, uchinchi billing masalasi hamda ERP masalasini hududiy aksiyadorlik jamiyatida keng tatbiq etish. Bu nimalar degani? Birinchi navbatda mana shu boshqaruvni takomillashtirish natijasida tannarxni kamaytirish, boshqaruv xarajatlarini kamaytirish, hududiy tarmoqlar elektr jamiyatidagi shaffoflikni amalga oshirish, raqamlashtirishga o'tish. Buni natijasida ham biz mana shu tannarxni kamaytirishga erishamiz. Mana shu hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati xodimlari hammamiz birgalikda davlatimiz rahbari qo'ygan vazifalarni mana shu 2021 yilda oxirigacha to'liq amalga oshirishga va'da beramiz. Albatta, O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari korxonasi elektr energiyani transportga qilish bilan shug'ullanadi. Elektr energiyani ishlab chiqaruvchilardan hududiy elektr tarmoqlariga yetkazib berish bilan shug'ullanadi. Shu yo'lda bir qator vazifalar yuklandi. Birinchidan biz xarajatlarimizni kamaytirishimiz kerak va samaradorlikka erishishimiz kerak. Bundan tashqari, raqamli iqtisodiyotga o'tishda o'zimizni xodimlarimizni o'qitish masalasi qo'yildi. Mana shu elektrda qo'yilgan topshiriqlarni bajarishimiz uchun bir qancha texnik tadbirlarni qilib, yo'qotishlarni kamaytirishimiz kerak. Agar bu yil 217 million kilovat elektrigani yo'qotishlarni kamaytirishga erishgan bo'lsak, kelgusi yilda bundan ham ko'proq qilib berilgan topshiriqlarni bajarishimiz kerak. Bundan tashqari, xodimlarimizni raqamli iqtisodiyotga o'tish uchun domlalarni taklif qilib, chet
çetel institutlarda o'qitish tayyorgarlik ko'rishimiz yuklandi. Buning uchun texnik tadbirlar ishlab chiqishimiz kerak. Boshqa mamlakatlardan ekspertlarni jalb qilgan holda bu narsalarni o'rganib, uni kamaytirishga erishishimiz kerak va raqamli iqtisodiyotga o'tganimizdan keyin o'z-o'zidan xuddi mana shu masalalar bozor iqtisodiyotiga moslashib, tannarximiz tushib boradi. Mana shu vazifalarni kelgusida biz amalga oshiramiz. Bugungi yig'ilishga davlat rahbarimizni energetika sohasiga transformatsiya qilish bo'yicha katta topshiriqlar berdilar. Bu sohaga O'zbek gidroenergiya aksioner jamiyati hozirgi kunga kelib islohotlarni qilish to'g'risida katta-katta ishlar qilinyapti. Birinchi bu buxgalteriya hisob-kitobini raqamli iqtisodga o'tkazish. Ikkinchi masala investitsiya loyihalarini davlat kafolatsiz mablag'lar bilan ta'minlash maqsadiga bugungi kunga O'zbek gidroenergiya aksioner jamiyati katta to'rtlikka kiritgan tashkilot bilan bugungi kunga kelib xalqaro audit xulosasini oldi. Uchinchi masala bu O'zbek gidroenergiya aksioner jamiyati bugungi kunga kelib o'zini sohaviy shartsozlik normativ qoidalarini ishlab chiqdi va har bir loyiha bo'yicha 20-25% mablag' iqtisod qiladi. Mana shu soha bo'yicha davlat rahbarimiz topshiriq berdilar va vazifalarni vaqti bilan sifatli bajarishga ta'minlaymiz. Были обсуждены вопросы видения трансформации. Yig'ilishda transformatsiyani amalga oshirish, davlat xususiy sheriklik shartlari asosida yangi issiqlik elektr stantsiyalarini qurish, aksiyadorlik jamiyatlarining raqobatbardoshligi va xalqaro standartlarga javob berishi kerakligi masalalari muhokama qilindi. Buning uchun biz moliyaviy faoliyat, korporativ boshqaruv va texnik masalalarni hal qilish bo'yicha bir qator ishlarni bajarishimiz kerak. Yana bitta taklif shundan iboratki, energiya servis xizmatlarini taqdim etish va jihozlarni ta'mirlash bo'yicha javobgar bo'ladigan yangi energetika kompaniyasini tashkil etish kerak. Hozirda barcha kamchiliklarni aniqlab beradigan va ularni to'g'ri yo'naltiradigan energiya audit kompaniyasi bo'yicha ish olib borilyapti. Которые бы нам показали бы все вот эти вот недостатки и направили бы на правильное действие. Yig'ilishda yangi loyihalarning ijrosiga ham e'tibor qaratildi. Ma'lumki, Jizzax, Samarqand va Surxondaryoda quyosh, Buxoro va Qoraqalpog'istonda shamol, Sirdaryo va Surxondaryoda issiqlik elektr stantsiyalari barpo etilishi rejalashtirilgan. Ushbu loyihalarni jadallashtirish, ularga davlat xususiy sheriklik asosida investitsiyalar yo'naltirish muhimligi aytildi. Muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilar hisobot berdilar. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun shuningdek qurilish sohasidagi loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Bunyodkorliklar aholi manfaatlari ularning xohish irodasiga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Ayniqsa har tomonlama qulay, mustahkam uy-joylar, zamonaviy infratuzilma barpo etish mamlakat miqyosida davom etmoqda. Xususan, joriy yilda qishloqlarda 12 mingdan ziyod, shaharlarda 18 mingdan ortiq ko'p xonali uy-joylar barpo etilmoqda. Sardoba suv omboridagi hodisadan keyin Sardoba hamda Mirzobod tumanlarida qisqa muddatda 86 ta 5 qavatli uy qurib bitkazildi. Davlatimiz rahbari mutasaddilarga ushbu tajribadan foydalanib, loyihalarni takomillashtirish, uylarni aholi uchun yanada arzon qilish bo'yicha ko'rsatma bergan edi. Shunga muvofiq 5 qavatli uylar loyihasi qayta ko'rib chiqilib, xonadonlarning joylashuvi va xonalarning ichki maydoni maqbullashtirildi. Nima uchun bunday uylar arzon va ixcham? Yozda salqin, qishda issiq. Avvalo qurilish materiallari loyihaga mos ishlab chiqariladi va ortiqcha isrof bo'lmaydi. Prezidentimiz ushbu loyihani ma'qullab, bunday loyihalarni aholi zich joylarida keng tatbiq etish maqsadga muvofiqligini ta'kidladi. Har bir rayonda martdan boshlab uy qilamiz. Odamlarimiz zich joylashgan joylardan talab qilyaptiki, shuni bizga ham bo'lsin, talablarini nazarga olib, biz qaror chiqaramiz. Ipotekasini ham bir o'ylaymiz. Juda yaxshi uy, ammo endi qiynalgan odamlarga buni berishimiz kerak. Hovli va yo'laklarga sensorli elektr chiroqlari qo'yiladi. Bu kabi tejamkor texnologiyalar natijasida uylarning narxi o'rtacha 30%gacha pasayadi. Eng so'nggi qurilish texnologiyalari ana shunday imkoniyat yaratadi. Vazirlar mahkamasiga, hokimliklarga juda ham ko'p xatlar keladi, juda ko'p talablar bo'ladi uy yetishmovchiligi. Hozirgi kunda viloyatlarda ham, shaharlarda har yerda uy yetishmayotganligini sababli bu uylarni yana ham o'sha qulay, arzon va sifatli bajariladi va texnologiyani buzmagan holatda qisqa muddatda quriladi. Chet davlat normativlarini o'rganib chiqib, arzon uylarni qurishda va
ularga qulaylik yaratishda, loyihalashda qanaqangi joylarga ahamiyat berish kerak, qanaqa ularni maqbullashtirish kerak bo'yicha biz normativlarimizni ham yengiladik. Bir podyezdli, 5 qavatli, 20 xonadon joylashgan uylardan iborat bo'ladi va uylarimizni narxi bundan oldin qurilgan uylarga qaraganda 33% ga arzonlashtiriladi. Bu loyihamizda inson yashash uchun qulay va ichida ortiqcha bekorchi joy bo'lmaydi. Uy qanchalik qulay bo'lsa, uydan to'g'ri foydalansak, shuncha energiyani ham shunga qarab biz to'laymiz. Yana bir loyiha Toshkent davlat texnika universiteti hududida o'quv ishlab chiqarish kompleksi barpo etishga qaratilgan. Dunyo tajribasida ma'lumki, ko'plab mashhur ilmiy muassasalar universitetlar ichida joylashgan. Rejalashtirilayotgan kompleks ham shu hududdagi Toshkent davlat texnika universiteti, O'zbekiston milliy universiteti hamda Turin politexnika universitetidagi jami 36 ming talaba, 2 mingdan ziyod professor o'qituvchilar uchun yirik ilmiy amaliy tadqiqot markazi bo'lishi ko'zda tutilmoqda. Bu yerda bir paytning o'zida 500 ta startap rezidentlari, 120 ta ishlab chiqarish korxonasini joylashtirish mumkin bo'ladi. Mana shu ko'rgazmalar taqdimotida innovatsion rivojlanish vazirligi va oliy ta'lim vazirligi tomonidan tayyorlangan innovatsion texnoparkni talabalar shaharchasida qurilish loyihasi taklif sifatida o'rtaga olib chiqildi va buning asosiy ma'nosi ham shundaki, davlatimiz rahbari tomonidan mana qator yillar davomida ilm bilan ta'limni, ta'lim bilan ishlab chiqarishni o'zaro integratsiyasini ta'minlaydigan yangi bir platformalarga asos solishimiz bo'yicha topshiriqlar berilgan edi. Afsuski, mana shu universitetlar qoshida texnoparklari mavjud emasligi, talabalarimiz darsdan keyin bemalol o'zlarining g'oyalarini ishlab chiqarishga tatbiq qila olmasligi juda ham katta muammo edi va mana talabalar shaharchasida 3 ta oliy ta'lim dargohi bo'lganini hisobga olib, bundan tashqari o'sha joyda 36 mingdan ortiq talabalarimiz, 2,5 mingga yaqin o'qituvchilarimiz, professorlarimiz o'sha joyda faoliyat ko'rsatayotganini hisobga olib, texnika universitetining hududida umumiy maydoni 12 ming kvadrat metr bo'lgan 1.7 gektarlik joyda innovatsion texnoparkni qurilish loyihasini ishlab chiqildi va bu loyiha 8 ta blokdan iborat bo'lib, 4 ta blokida asosan shu startapchi kompaniyalar o'sha joyda har xil loyihalarni muhokamasini o'tkazadigan, g'oyani loyihaga aylantiradigan bir platformalar bo'lsa, yana 4 ta bloki bu 3 etajlik va 2 etajlik bloklarida bu joyda ishlab chiqarishni to'g'ridan-to'g'ri amalga oshirish imkoniyatlari bo'ladi va mana shu yangi innovatsion texnopark qariyb 500 ta startapchini o'z bag'riga oladi va bundan tashqari 150 dan ortiq ishlab chiqarish bilan bevosita aloqador bo'lgan startap kompaniyalarni o'z bag'riga oladi va bu davlat korxonasi sifatida tashkil etilishi belgilab berdi va bizni innovatsion rivojlanish va innovatorlik g'oyalarini qo'llab-quvvatlash fondimizdan va Oliy ta'lim vazirligining fondidan mana shu yangi innovatsion texnoparkni qurilishi bo'yicha topshiriqlar oldik. Davlatimiz rahbari tomonidan qator uni mazmunan boyitish masalasida topshiriqlar berildi. Joriy yil 2-oktyabr kuni prezidentimiz Qoraqalpog'iston Respublikasiga safari chog'ida Nukus shahrini obodonlashtirish, ko'chalarni ko'klamzorlashtirish va yoritish, aholining dam olishi uchun sharoitlarni kengaytirish bo'yicha ko'rsatmalar bergan edi. Shunga muvofiq Nukus shahri O'zbekiston shoh ko'chasi qiyofasini o'zgartirish bo'yicha takliflar ishlab chiqildi. Davlatimiz rahbari shu boradagi loyihalar bilan ham tanishdi. Unga ko'ra, Qoraqalpog'iston markazida zamonaviy ijtimoiy infratuzilma obyektlari, savdo shoxobchalari, yirik marketlar, turar joylar, shahar aholisi va yoshlar uchun dam olish maskanlari, IT parklar barpo etiladi. Yashil maydonlar, eko hududlar tashkil etiladi. Bir so'z bilan aytganda, Toshkentda nima yangiliklar bo'lsa, Nukus shahrida ham xuddi shunday o'zgarishlar bo'ladi. Bunga pandemiya sharoitida aholining oziq-ovqatga bo'lgan ehtiyoji inobatga olinib, narx navoni barqaror ishlab turish, kundalik ehtiyoj uchun o'ta zarur bo'lgan mahsulotlar zaxirasini shakllantirish, bunday mahsulotlar bilan ichki bozorni to'ldirish dolzarb masala bo'lib turibdi. Ko'p sonli aholi yashash hududlarida, ayniqsa poytaxtimizda bu borada o'ziga xos yondashuv taklif etildi. Davlatimiz rahbari shuningdek Toshkent shahrida arzonlashtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari savdosining qo'shimcha zamonaviy tizimini joriy etishga qaratilgan taqdimot bilan ham tanishdi.
Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tasdiqlangan Orol bo'yi mintaqasini rivojlantirishning 2017-2021 yillarga mo'ljallangan davlat dasturi doirasida bugun mintaqa aholisining turmush sharoitlarini, xususan suv ta'minotini yaxshilashga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Xususan favqulodda vaziyatlar vazirligi ko'magi bilan ko'rilayotgan choralar suv muammosini bartaraf qilish bilan birga hududga tom ma'noda yorug'lik olib kirgan go'yo. Burg'ulash, quduqlarni qazish ishlari esa chekka hududlarda ham ahamiyatlisi yangicha yondashuvlar asosida davom ettirilmoqda. Bu faqat quduqlar qazilish jarayoni emas, balki Orol bo'yi aholisi turmush tarzini yangi sifat bosqichiga olib chiqishning debochasidir. Suv, aniqrog'i uning yetishmovchiligi mintaqadagi eng dolzarb muammolardan biri. Davlatimiz rahbarining shaxsiy nazorati ostida maxsus xizmatlar zimmasiga qisqa muddatlarda ob-hayot taqchilligi kuzatiladigan hududlarda quduqlarni qazish ishlari yuklatildi. Misli ko'rilmagan tarixiy jarayonni hayotga tatbiq etish uchun mamlakatimizning barcha viloyatlaridan Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan o'nlab burg'ulash mashinalari safarbar etildi. Maslahatli osh tarqamas, harakatlar ish rejasini ishlab chiqishdan boshlandi. Ma'lum lokatsiyalar misolida 4 muammoli yo'nalishlar aniqlandi. Burg'ulash ishlari bir vaqtning o'zida Qoraozak, Bozatov, Taxtako'pir, Mo'ynoq kabi tumanlarda olib borilmoqda. Bir necha hafta davomida ovullar, maktablar, kasalxona hamda yaylovlar hududlarda salkam 400 ta yangi suv manbalari yaratiladi. Albatta, mintaqani ichimlik suvi bilan to'liq ta'minlash orqali bir qator sohalar rivojiga zamin hozirlanadi. Biz Qoraozak tumanining eng chekka qismi Qo'yboq shaharchasidamiz. Bozorboy Abdujamilov mahalliy fermerlardan. U oziq bazasini yaratish uchun yaylovlar zarurligini yaxshi biladi. Avvallari bu yerlarda 56 ta quduq mavjud bo'lgan. Bir necha 10 yillar ichida manbalarning ko'pi ishdan chiqqan, pirovardida qachonlardir chorvachilik markazi bo'lgan shaharchaning ko'rsatkichlari tushib ketgan edi. Yaqin vaqt ichida raqamlar yana tiklanishi kutilmoqda. Zero yaylovlar yaqinida suv quduqlari paydo bo'ladi. 70-80 qaramalım bar, 100 lügün koyuşu bar. Bizim en kıyınçlık tutup atıqan mesele hazır su meselesi vardır. Malga su yetişmeyişlüğü, malın ot çöme. Ауылымызда su бырғылап атыпты, hazır Құдай қаласа su шығып кетсе әмесінен жайлауымыз көбейді. Малларымыздың ырғожануына жақсы болады, от чөм, жем қашек көбейді. Құдай қаласа мына сулар шығып кетсе, малларды 2-3 есеге көбейтуге болады. Taxtako'pir tumanidan shunga o'xshash yana bir misol. Ushbu fermer xo'jaligi o'nlab yillar davomida suvsizlik tufayli qarovsiz ahvolda edi. Ishlab chiqarish bilan bir vaqtda quduq ham tiklanmoqda. Geologiya qidiruv ishlari shuni ko'rsatdiki, yuqori sifatli suv olish uchun 500 metr chuqurlikda burg'ulash kerak. Glina, qattiq glina, qattiq glinadan keyin teginda 430 metrda qum bor, qum gorizontimiz bor. Sol qum gorizontda ichimlik suvini olib chiqamiz, Xudo xolasa. Аз геологлардын эси боюнча секундуна 10-15 литр суу берүү керек бу жерде. Орол бойунун маалым кысымдарында hayat manbayı yetişmeuvchiligi doimiy ravishda kuzatilgan. Taxtako'pir shu kabi hududlarning biri. Ichimlik suvi yo maxsus mashinalarda keltiriladi yoki buning uchun qo'shni ovulga qatnash kerak. Endi bularning bari o'tmishda. Bizda burunlari eng alis hududlarda, ya'ni ovullik yerlarda ichimlik suvi qolaverdi. Mana suv bo'yicha ko'p muammolar bo'ldi. Hazır mine prezidentimizin başçılığında mine her bir alsta kuzutlara mine jeras nesnes kvajnelerden hazır yaxşı sular çıxarıb atıbdı. Buğan endi xalqımız mıng-mıng rəhmət aytdı. 3-ci sali umum ta'lim maktabi, mevali bog' ta'lim muassasasining faxri, uni gullab yashatish, hatto shu holatda ushlab turish ham rahbariyat uchun katta qiyinchilik tug'dirardi. Ob-hayot qo'shni ovullardan tashib keltirilgan. Yangi qazilgan quduq ushbu muammoning yechimini ta'minladi. Mektebimizning atrofimizda bir necha yillardan beri qurilgan bog'imiz bor. Lekin bu bog'ni vaqti bilan sug'arilmaganligi uchun hech qanday o'zining o'nimini bermayotir edi. Biz bu yerda usukunga shiga maktab atrofini obodonlashtirish uchun shet yerlardan vodovozlarga iltimos etib, shu vodovozlar orqali sug'arib turib edik. Bugun maktabimizning atrofidan yer osti birovlab suv chiqarilib berdi. Miki o'zingiz ko'rib o'tiribsiz. Yerlerimiz, atızlarımız suğarılmaqta. Yer astı suyunun şıkkandan paydalanıp, mektep atrafımızdan, özleriniz körüp türüpsiz, mektep teplitsasında kurbatırıp biz.
Бозату я кайта хайот бахш етилиши аввало ичимлик сувининг етарлилигига асосланади. Шу вачдан ҳам шифохоналар, мактаблар, болалар боғчалари ва яйловлар ҳудудларида сув манбаларини яратиш ишлари фаол олиб борилияпти. Аҳолини ичимлик суви билан таъминлаш борасидаги кенг кўламли ишлар Мойноқда ҳам амалга оширилмоқда. Демакки, бу ерларда ҳам Қорақалпоқистонлик ҳамёртларимизнинг турмуш даражаси яхшиланиб, уларга яшаш учун муносиб шароитлар яратилияпти. Халк қабулхоналари, ҳар бир ҳудуд ва соҳадаги реал манзара, асл ҳолат ва мавҷуд муаммоларни аниқлаш учун тутилган кўзгу. Сирдариёликларни кўп йиллардан бери қийнаб келаётган йўл муаммосини бартараф қилиш борасидаги ҳаракатлар, ичимлик суви билан тўлиқ таъминлаш йўлидаги чоралар булар. Сирдарьё вилоят халк қабулхонаси сектор раҳбарлари ўрганишларидан кейинги жараёнлар. Бошқа ечимини кутаётган масалалар ҳам мухбиримиз эътибордан четда эмас. Ҳозир шу ҳақда. Guliston tumanining 5 buloq qishloq fuqarolar yig'indi yashovchi aholidan Mingchinor ko'chasidagi yo'llar ta'mir talabligi, kuz-qish mavsumida mahalla ahli, ayniqsa yosh bolalarning maktabga borib kelishida katta qiyinchilik yuzaga kelayotgani xususida tuman xalq qabulxonasiga murojaat kelib tushadi. Sektor rahbarlari bilan ushbu muammo atroflicha o'rganib chiqildi va Mingchinor hamda Mevazor ko'chasiga tosh shag'al bilan tekislash ishlari boshlab yuborildi. Tumanning Sharq haqiqati mahallasi aholisi uzoq yillardan buyon ichimlik suv muammosidan qiynalib kelardi. Aholi murojaatlari o'rganilgandan so'ng bir donadan tik quduq va suv minorasini qurish, ikkitasini rekonstruksiya qilish, ichimlik suv tarmoqlarini tortish ishlari boshlab yuborildi. Shuningdek, Yulduz mahallasining Oqtosh, Nasaf, Yangi hayot, Nasaf ko'chalaridan o'tgan zovurlar ham aholi murojaatlaridan so'ng tozalanib, natijada tomorqalarga oqar suv kirib bordi. Minglab oilalarning daromadi yaxshilanadigan bo'ldi. Sohilobod qishloq fuqarolar yig'ini aholisi hududdagi 17-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti eskirib, bugungi kun talablariga to'la javob bermay qolgani va muassasani kapital ta'mirlashda amaliy yordam berishni so'rab murojaat qilishdi. Muassasa tumanning investitsiya dasturiga kiritildi va ajratilgan 6.2 milliard so'm mablag' evaziga 90 o'rinlik maktabgacha ta'lim tashkiloti o'rnida mutlaqo yangi ko'rinishga ega bo'lgan 140 o'rinli bog'cha qurilishi boshlab yuborildi. Keyingi manzil Sirdaryo tumani, Hikmatli mahallasi aholisi Marjona nomli nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotini tezroq ishga tushirish bo'yicha amaliy yordam so'rab murojaat qilishdi. Joriy yilda qurib bitkazilgan ushbu muassasa 150 o'ringa mo'ljallangan. Karantin sababli yopilgan xususiy bog'cha o'rganishlardan so'ng sanitariya talablariga to'la rioya qilgan holda yana qayta ochildi. Ushbu mahallaning yo'llari ham ta'mir talabligi bois aholi e'tirozlariga sabab bo'layotgan edi. Xalq qabulxonasi sektor rahbarlari bilan hamkorlikda ish olib borib, ko'chaga tosh shag'al yotqizildi va ta'mirlash ishlari bajarildi. Shuningdek, Orzu mahallasining Mashal va Nasafber ko'chalariga tosh shag'al to'kilib, asfalt yotqizildi. Ushbu mahallaning 4-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti binosining isitish tizimlari to'liq ta'mirlab berilmoqda. Oqibat mahallasidagi 1-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotining isitish tizimlari nosozliklari bartaraf etilmoqda. Shu bilan birga Paxtakor mahallasi hududidagi 27-chi sonli umumta'lim maktabining isitish tizimlarini ta'mirlash bo'yicha fuqarolar murojaatlari o'rganilib, muassasa qish mavsumiga to'la shay holatga keltirildi. Xalq qabulxonasiga kelayotgan biror bir murojaat e'tiborsiz qoldirilayotgani yo'q. Bu dargoh bundan buyon ham odamlar dardu tashvishlari bilan yashab, masalalarning amaliy yechimi bo'yicha ishlarini davom ettiraveradi. Ayni shu maqsadda davlatimiz rahbari topshirig'iga binoan shu kunlarda viloyat bo'ylab vazirlik va idoralarni jalb qilgan holda ommaviy qabullar tashkil etilmoqda. Jonli muloqotlar tafsilotlari to'g'risida keyingi dasturlarimiz orqali atroflicha ma'lumot berib boramiz. Xabaringiz bor, joylarda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va ichki bozorda narx-navo barqarorligini saqlash maqsadida xalq deputatlari viloyat kengashlarining sessiyalari o'tkazilmoqda. Unda Oliy Majlis Senati a'zolari, deputatlar, sektorlar, tashkilot va korxonalar rahbarlari ishtirok etib, kuz-qish va bahor faslida aholini asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan kafolatli ta'minlash, narxlar asossiz o'sib ketishining oldini olish va mahsulotlarni uzluksiz yetkazib berish bo'yicha aniq hisob-kitobga asoslangan chora-tadbirlar ko'rilmoqda.
Сессияда қайт етілгендік вилоятты ахоли ихтиёжига талап етиладиган маҳсулотларни сақлаш учун қувваты 16-14 минг тонна бўлган 88-та омборхона мавжуд бўлиб, май ойига қадар маҳсулотларни тўлиқ сақлаш имконияти яратилган. Аҳолининг гўшт, картошка, гуруч, ун ва тухмга бўлган ихтиёжини тўлиқ равишда ички имкониятлар ҳисобидан қопланади. Фақат иккита маҳсулот шакарни ва ўсимлик ёғининг бир қисмини ташқаридан олиб келиш лозим бўлади. 121 600 тонна пиёз етиштирамиз. Бу энди вилоятимизнинг талабидан бир неча маротаба кўп. 129 000 тонна сабзи, 270 000 тонна гўшт, 1 миллион тоннага яқин сут, 1,5 миллион дона тухум. Мен ўйлайман, картошкада мутлақо баҳоласа муаммомиз бўлмайди. 12 000 гектарда Gülüyem yakışı fasıl yetiştirile yaptı. Sessiyede istimoldan ortakça yetiştirildiğin maksulotlarını tısımlı nazorat kılıç çarayonlarına ham alohida itibar karatıldı. Cümleden 860 tonna kartoshka, 6,5 bin tonna sabzı, 5,2 bin tonna piyaz, 35,8 bin tonna goşt, 172 milyon tonna tuxum Toshkent şahri bozorlarga yöneltirildi. Bozorlarda narx-navo barqarorligini ta'minlash maqsadida 4 sektor rahbarlari boshchiligida iqtisodiy kompleks va departament xodimlari tomonidan ishchi guruh tashkil qilinib, bozorlarda kunlik nazorat olib boriladi. Viloyatdagi 1031 mahallalarda aholiga qulay arzonlashtirilgan kichik mikrobozorlar tashkil etiladi. Bunda asosiy e'tibor hozirgi karantin paytida oziq-ovqat mahsulotlari xarid qilish uchun hudud markazlaridagi dehqon bozorlariga qatnashning oldi olinadi. Shaharlarda maxsus savdo majmualarini ko'paytirish ham ko'zda tutilgan. Sessiyada bu yil g'alladan bo'shagan 100 ming gektar maydonga takroriy ekinlar ekilganligi, undan 1 million tonna mahsulot yetishtirish rejalashtirilgan. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash masalasi deputatlar tomonidan qizg'in muhokama qilindi. Belgilangan vazifalarning to'liq bajarilishini ta'minlash uchun doimiy nazorat o'rnatilishi yuzasidan taklif va tavsiyalar berildi. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash aholining qishloq xo'jaligi mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish, bozorlarda narxlar barqarorligiga erishish uchun 2021 yilning may oyiga qadar 86 ming tonna kartoshka, 11 ming tonna piyoz, 32 ming tonna sabzi, 16 ming tonna guruch, 123 ming tonna un mahsulotlari, 46 ming tonna mol va qo'y, 24 ming tonna parranda go'shti, 17 ming tonna shakar va boshqa mahsulotlar kerak bo'ladi. Xalq deputatlari viloyat kengashi sessiyasida aholi ehtiyojini qondirish bo'yicha amalga oshirish zarur bo'lgan chora-tadbirlar ko'rib chiqildi. Viloyat aholisi mol va qo'y go'shti, un mahsulotlariga, sabzi va piyozga bo'lgan talabi viloyatning o'zining ichki imkoniyatlaridan hisobidan qoplanadi va zarur holatlarda boshqa hududlarga buni chiqarib sotish imkoniyati mavjud. Endi nima mahsulot bizga yetishmaydi? Parranda go'shtiga talab 24 ming tonna bo'ladigan bo'lsa, 8 ming tonnasini o'zimiz qoplaymiz. Kartoshka 86 ming tonna tashkil etadi. Shuni 70 ming tonnasi yoki 83% mahalliy ishlab chiqaruvchilar tomonidan qoplanadi. 14 ming tonnasi yoki 15%dan ko'prog'ini biz boshqa viloyatdan sotib olishimiz kerak. Shunday hisob-kitob qildik, eng kamida 2 ming tonna kartoshkani biz chetdan, boshqa davlatlardan import qilishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Mahsulotlar savdosi uchun viloyatdagi 19 ta oziq-ovqat dehqon bozori hamda 24 ta aholi gavjum maskanlarda arzonlashtirilgan yarmarkalar tashkil qilinadigan bo'ldi. Qarshi shahridagi oziq-ovqat dehqon bozorlarida savdo yarmarkalari onlayn kuzatuv asosida nazorat qilib borilishi yo'lga qo'yildi. Mahsulotlar zaxirasini shakllantirish hamda kunlik iste'molga yetkazib berilishini moliyalashtirishga ko'maklashish maqsadida viloyat hokimligi huzurida oziq-ovqat xavfsizligi jamg'armasi faoliyati tashkil qilindi. Unga mahalliy byudjetdan 24 milliard so'mlik mablag' ajratiladigan bo'ldi. Bu mablag' tashabbuskor tadbirkorlarga foizsiz qaytarib berish sharti bilan berilishi alohida ta'kidlandi. Sessiyada Koson, Chiroqchi, Dehqonobodlik tadbirkorlar aholiga arzon go'sht mahsuloti yetkazib berish tashabbusi bilan chiqishdi. Go'sht mahsulotlarini, tuxum mahsulotlarini kelishilgan narxlarda sotish tavsiyalar berildi. Bizda qoramol ho'kiz go'shtini 60 mingdan qo'y qo'chqor go'shtini yetkazib berishga va'da beramiz. Bozorda o'zidan
o'zimizga alohida joy berishadi. O'zimiz olib borib o'shirga sotamiz. To'g'ridan-to'g'ri sotishga imkoniyat yaratib berdi. To'kinlikni ta'minlash, narxlarning sun'iy ravishda oshirilishining oldini olish, bir qo'l tamoyilining nazorati sektor rahbarlari hamda bosh prokuratura huzuridagi departamentning viloyat boshqarmasi zimmasiga yuklatildi. Axborotlashgan dunyo mamlakatimizda ham eng ustuvor vazifalardan biri sifatida ijtimoiy soha obyektlari umumta'lim maktablarini 2020 yil yakuniga qadar 80% maktabgacha ta'lim hamda sog'liqni saqlash muassasalarini esa 100% tezkor internetga ulash masalasi qo'yilgan. O'zbekiston Respublikasi axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi tomonidan ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlar ishtirokida o'tkazilgan ochiq muloqotda bu boradagi ishlar tahlil qilindi. Norasmiy ruhdagi ushbu tadbir uchun Toshkentdagi dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parki tanlangani bejiz emas. Chunki aynan ushbu majmua bugun zamonaviy IT sohasining mustahkam poydevoriga aylanmoqda. 416 ta rezident tashkilot tarkibida 5000 dan ortiq mutaxassis yangi loyihalar ustida izlanyapti. Yil boshidan buyon dasturiy mahsulotlar va xizmatlar hajmi salkam 347 milliardga yetdi. Muloqot avvalida ta'kidlanganidek, umumiy maydoni 408 000 kvadrat metr bo'lgan IT parkda yangi obyektlarning qurilishi qizg'in, barcha resurslar ishga tushsa keladigan samaraning salmog'i baland bo'ladi. Bunday imkoniyatlardan to'liq foydalanadigan malakali kadrlarni tayyorlash ham davrning dolzarb masalasi. Har bir tumanda fizika, matematikaga ixtisoslashgan IT yo'nalishidagi maktab tashkil etiladi. IT sinfini ichida to'garaklar tashkil etish masalasi qo'yilgan. Ikkita tarmoq orqali. Birinchisi IT park yo'nalishi bo'yicha, ikkinchisi maktab yo'nalishi bo'yicha. 2018 yilda 1% edi maktablarga optika borish. 78% maktabga bu yil to'liq optika boramiz. Uzoq qishloqlarga bo'lsa ham. Keyingi yilda 100% qilamiz. Busiz bo'lmaydi. Endi bu qaysi zamondamiz internetimiz bo'lmasa maktabda. Bugun iqtidorli yigit-qizlarning startap loyihalari munosib qo'llab-quvvatlanmoqda. Freelancerlar uchun qulay sharoitlar yaratilyapti. Bundan tashqari IT akademiya ham faoliyat boshladi. Juda ko'p yoshlardan, ota-onalardan iltimos chiqadi. Bizani o'g'limiz, shu qizimizni yosh maktab yoshdagi bolalarni o'qitishga, IT-ga qiziqtirishga yordam beringlar deb. Bu o'zida boshlagandik IT parki o'zida, lekin joy yetmaganligi sabab shahar markazida ofisini ochdik va o'tta IT akademiyada hozir mana ochilishidan birinchi kun o'zidan уже 60 ta odam o'qiyapti. Birinchi kun o'zidan. Biz o'ylaymizki, o'sha 8 ta guruh qilib 500 ta odam o'qishga imkon yaratadigan bir markaz sifatida ochildi. Sohani internetsiz tasavvur qilish qiyin. Uchrashuvda ta'kidlanganidek, oxirgi 2 yilda trafiklar hajmi 5 barobarga ortdi, xizmatlar uchun tarif esa 5 barobarga arzonlashdi. Yil yakuniga qadar telekommunikatsiya infratuzilmasini yanada rivojlantirish maqsadida 154 million dollar miqdordagi loyihalarni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Ochiq muloqotda jurnalist va blogerlar IT sohasining yosh mutaxassislari tomonidan ishlab chiqilgan loyihalarni, texnoparkning moddiy texnik bazasini, qurilish, bunyodkorlik ishlarini ham ko'zdan kechirdilar. Namangan viloyatida bugun 15 ta kichik sanoat zonasi faoliyat olib bormoqda. Oktyabr oyida esa yana 5 tana shunday hududlar qurish ishlari boshlab yuborilgan. Jumladan, Uchqo'rg'on tumanidagi 2-chi kichik sanoat zonasi foydalanishga topshirilgach, bu yerda mahalliy va jahon bozori uchun zarur bo'lgan 60 turdagi mahsulotlar ishlab chiqarila boshlaydi. Tumanida yana bir xayrli tashabbusga start berildi. Bugun o'zida mana shu ko'rib turganingizdek, Uchqo'rg'on tumanining 2 ta maydonida kichik sanoat zonasi bunyod etiladigan bo'ldi. Bu ko'rib turganingiz yangi yer kichik sanoat zonasida 3 gektar joyda 17 ta loyiha o'rin oladi. Demak, iqtisodiyotda yangi natijalar qayd etiladi. Uchqo'rg'on iqtisodiyotida muhim tashabbus. O'z bag'rida 30 dan ortiq loyihalarni jamlagan 2 ta kichik sanoat zonasi qurilishiga start berildi. Yangi yer kichik sanoat zonasida rejalashtirilgan 18 ta loyihadan 60 turdan ortiq mahalliy va xorijiy bozorlar uchun zarur mahsulotlar ishlab chiqarish belgilangan. Bunyod etilajak korxonalarning umumiy qiymati 40 milliard so'mga yaqin. Muhimi 500 nafar uchqo'rg'onlik ishsiz aholi band bo'ladi. Biz yangi ishlab chiqarishga yo'l qo'ydik. Optim Group kompaniyasi rahbariman. Yangi loyihani shu yerda qurmoqchiman. Bu loyihamiz nam safyotlar va ichish uchun ishlab chiqarish bo'ladi.
Loyihamizni 4 milliard so'm qiymatda amalga oshirmoqchimiz. 2 milliard so'mi o'z mablag'i asosida, 2 milliard so'mi kredit asosida. Yillik quvvatda 10 milliard so'm tashkil qiladi. Bu mahsulotlarimizni ichki bozor va eksportga yo'naltirmoqchimiz. Ya'ni 70% ichki bozor, 30% eksport bo'ladi. Asosan bu yerda temir daftarga kiritilgan insonlarni ta'minlashni ko'zda tutyapmiz. Yoshlar va ayollarni ishga taklif qilishni, ishga yo'naltirishni rejalashtiryapmiz. Ushbu sanoat zonasida asosan mahalliylashtirilgan mahsulotlar ishlab chiqarilish ko'zda tutilgan. Har bir tadbirkorning o'ziga xos yondashuvi yangi turdagi mahsulotlarga poydevor vazifasini o'tadi. Yana bir ana shunday yog'du kichik sanoat zonasi qurilishi uchun tumandan 3 gektarga yaqin joy ajratildi. Bu yerda asosan yosh tadbirkorlar loyihalari qad ko'taradi. Ishbilarmonlar eksport geografiyasigacha allaqachon shakllantirib ulgurishgan. Bu yerda muhimi oziq-ovqat, tekstil va qurilish materiallari viloyat mutasaddilari har bir tadbirkor uchun banklarni biriktirgan holda kommunikatsiya masalalarida ularga yaqindan yordam, ko'mak berish zarurligini qayd etishdi. Nasib bo'lsa kelgusi yil yakuni bilan bu yer yangi manzilga aylanadi. O'zbekiston ipakchilik sohasida boy tajriba, yuksak salohiyatga ega mamlakat. Sohada yetakchilar bo'lgan Xitoy, Hindiston, Yaponiya, Janubiy Koreya kabi davlatlar investorlarning O'zbekistonga ishonchli hamkor sifatida qarashi ham shundan. Bugun yo'nalishda mustahkamlangan huquqiy asos esa tizimni taraqqiy ettirish uchun tadbirkorlarimizga dastak, yaqin ko'makchi. Muxbirimiz Farg'ona viloyatidagi pillachilik klasteri misolida mavzuga batafsil to'xtaladi. Siz ko'rib turgan ushbu korxona Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida joylashgan. Bu yerni viloyat ahli hunarmandlar markazi deb ataydi. Korxona shu yilning iyun oyida tashkil qilingan. Asosan qo'l mehnati bilan tayyorlanadigan mahsulotlarga tashqi bozorlarda ham xaridorlar ko'p. Shu bois atlas va adraslar, ipakdan to'qilgan gilamlar asosan eksport qilinadi. E'tiborlisi, korxona tashkil etilishi bilan ishchilar soni 600 dan ortdi. O'zimni faoliyatimni boshlaganimga yaqin 30 yil bo'lyapti-da. Nafaqat atlas adras, masalan, gilomchilikni ham rivojlantirdik. Rivojlantirib ham hani minglab aholini ish bilan ta'minlayapmiz. Oddiy bitta 3ga 2 gilomda 2ta qiz 2 yil o'qiydi. 10 kilo ipak ketadigan bo'lsa, 10 kilo ipak bilan 2 yil haligi qizimiz ish bilan bandi. Atlas adraslarimiz ham chet elda ham juda katta talab bor bunga. Ipakchilik sohasi nihoyatda bir e'tiborga muhtoj holatga kelib qolgan edi bundan 3 yil avval. Pillani qayta ishlovchi klaster korxonalar tashkil etildi. Buning oqibatida mana har bir klaster o'zi tumanlarda o'zi pilla yetishtirish imkoniyatiga ega bo'ldi. U yerda aholini ish bilan ta'minlash, eng asosiysi o'zi qilgan mehnatini, mahsulini o'zi oladi. Mana 3 yil ichida viloyatimizda korxonalar soni 8 taga yetdi. Bu har bitta korxonada 100 nafardan korxonani o'zida ishchilar bor. Bundan tashqari, tashqarida kasanachilik asosida to'quvchilar bor, gilam to'quvchilar bor. Bular ham har bitta korxonada 30-40 tadan ishchi xodimlar ish bilan ta'minlanyapti. Ayni kunlarda plantatsiyalarda tut ko'chatlarini parvarishlash va saralash ishlariga qat'iy kirishilgan. Xususan viloyatdagi Vodil ipak igru shoba korxonasi tasarrufidagi qariyb 50 gektarlik maydonda suv tejovchi sug'orish texnologiyalarini qo'llagan holda agrotexnik tadbirlar olib borildi va ko'rib turganingizdek, yaxshigina natijalarga erishilmoqda. E'tiborli jihati, viloyatdagi 3116 gektar tutzorlar ishchi guruhi tomonidan o'rganilib, oilaviy pudrat asosida aholiga 1 gektardan 3 gektargacha taqsimlab berilmoqda. 2 yildan beri mana shu yerga hozir ko'chat yetishtiryapmiz. O'tgan yili mana shu 9 million ko'chat yetishtirdik. O'zbekiston duragay, sanish, keyin Xitoydan keltirgan navlar bor. Demak, navlari har xil. Navlari har xil. Endi bu jihati mana Xitoydan olib kelgan, keyin o'zimizda marhamat 17 degan navam bor. Xususan uning ipakchanligi yuqori. Noyabrda 5-chilarga, 10-chilarga bor. Agar 0 gradusga tushgandan keyin bu havo harorati. Bu tabiiy o'zini nimasini tashlaydi, to'kadi. Barglarini. Barglarini to'kkandan keyin ana endi keyin biz buni xo'jaliklarga tarqatamiz. 2,5 million dona hozir tayyor holatga keladi. Shu o'rinda yana xotin-qizlar bandligi haqida mulohaza. Biz tasvirga olish jarayonida kooperatsiya asosida mahallalarda xotin-qizlarning ipak matosini to'qish ishlariga jalb etilganiga guvoh bo'ldik. Xususan Marg'ilonda yirik korxonalar tomonidan xonadonlarga mato to'qish dastgohlari o'rnatib berilmoqda. Har holda bo'sh o'tirmay, shu oilamizga yordam bo'lsin deb shu mehnatni qilib, qo'shnilikka chiqib ishlayapmiz. Mehnat stajimiz ketyapti. Kunda o'sha 10 metr, 12 metr to'qiyapmiz. Mana mahallamizda ayollari hammasi ish bilan ta'minlanib, xursand bo'lib o'tirishibdi. Vaqtida uyda ishi ham bo'lyapti, yaqinligiga bitta qo'shimcha daromad qilib ishlayapmiz. Shu o'rinda ayrim raqamlarga e'tibor qaratamiz.
2020 yılda Farg'ona viloyatida 35455 quti ipak qurtlari parvarishlanib, 1950 tonna tirik pirli yetishtirish reja etib belgilangan. Amalda bu ko'rsatkich ortig'i bilan bajarildi. Bunda viloyatdagi 32494 nafar fuqaro ish bilan ta'minlandi. Bugun pillachilik sohasida yagona davlat siyosati shakllandi. Ushbu tarmoqda faoliyat yuritayotgan tadbirkorning o'z ishiga bo'lgan ishonchi, munosabati o'zgargan. Endi u ko'plab imtiyozlardan foydalanishi mumkin. To'g'ri, pandemiya sharoitida ishni muvaffaqiyatli yo'lga qo'yish oson emas, ammo sohaga qaratilayotgan katta e'tibor, amaliyotga tatbiq etilayotgan qaror va farmonlar ana shu omillarni inobatga olgan holda ipakchilik sanoatida faoliyat olib borayotgan tadbirkorlarga ko'plab imkoniyatlar bermoqda. Xabaringiz bor, dasturlarimizda mamlakatimiz iqtisodiyot tarmoqlari, turar joy va ijtimoiy soha obyektlarini kuz-qish davrida barqaror ishlashga tayyorlash borasidagi sa'y-harakatlarni tanqidiy tahlil qilib o'rgangan edik. Yuzaga chiqqan muammolar bugun o'z yechimini topdimi? Yunusobod tumani misolida shu savolga javob izlaymiz. Ishchi guruh o'rganishlari jarayonida Yunusobod tumani 1-sektor hududidagi Asrobod mahallasi joylashgan ko'p qavatli 16-uyning yertolasi chiqindiga to'lgani, suv quvurlari zanglab, oqibatda oqqan suv yertolada xalqoblar hosil qilgani ma'lum bo'lgandi. Endilikda yertola chiqindilardan tozalanib, quvurlar yangilangani, xonadonlarga barqaror issiqlik yetkazilayotganiga guvoh bo'ldik. Hasanboy mahallasi joylashgan Qalliq ota qabristoni qarovsiz ahvolda yotgandi. Xizmat binolarining fasadi eskirib to'kila boshlagan, suv quvurlarini zang bosib ta'mirga muhtoj holatga kelib qolgandi. O'rganishlardan so'ng bino kapital ta'mirlandi. Eski romlar o'rniga yangi plastik romlar o'rnatildi. Hudud obodonlashtirildi. Nurmakon mahallasida joylashgan 206 maktabgacha ta'lim tashkiloti binosining fasadi ham eskirib, romlari yo linolimlari umrini o'tab bo'lgan, isitish tizimi ham risoladagidek emasdi. O'rganishlardan so'ng ushbu muammolar bartaraf etilmoqda. Bino kapital ta'mirlanmoqda. 16 milliard so'm evaziga deraza romlar, sanuzellar, pol yangilanmoqda. Mingchinor mahallasi joylashgan ko'p qavatli 20-uyning yertolasidagi kanalizatsiya, ichimlik suv quvurlari bilan bog'liq muammolar, yertolani muntazam suv bosishi bu yerda hosil bo'lgan chiqindi aholini qiynab kelardi. O'rganishlardan keyin bu muammolar bartaraf qilindi. Yertola chiqindilardan tozalanib, kanalizatsiya va ichimlik suv quvurlari yangi plastik quvurlarga almashtirildi. Ko'p qavatli 2A uyning isitish tizimidagi nosozliklar qishning sovuq kunlarida ko'pincha pand berardi. Uydagi lift anchadan beri ishlamasdi. Ayniqsa, yuqori qavatda yashovchi keksalar, yosh bolali oilalar xonadonlarga chiqib tushishga qiynalardi. O'rganishlardan so'ng bu muammo ham bartaraf qilindi. Quvurlar ta'mirlandi, binoga yangi zamonaviy lift o'rnatildi. Avvalgi o'rganishlar chog'ida 2-sektorda joylashgan Muruvvat mahalla fuqarolar yig'indagi 2-uy yertolasida muammolar borligi, issiq suv yetkazib berish tizimlari ishdan chiqqani aniqlangandi. Hozir esa ular yangilanib, mavsumga shay holatga keltirilganiga guvoh bo'ldik. Mazkur mahalladagi 71-uy tom qismining 50 kvadrat metriga polizol qoplamasi yotqizilmoqda. Bu yerda yashovchilar amaliy ishlar boshlanganidan mamnun. Bunday ishlarni O'zbekiston mustaqilligi mahalla fuqarolar yig'ini 15-chi mavze 59-uyda ham kuzatdik. Mazkur uyning 160 kvadrat metr hajmidagi tom qismi polizol qoplamasi bilan yopildi. 3-sektor hududidagi Billur mahallasi joylashgan ko'p qavatli 37-uyning yertolasidagi aholini qiynab kelayotgan muammo o'z yechimini topdi. Yaroqsiz holga kelib qolgan 140 metr kanalizatsiya hamda 840 metr issiq suv va sovuq suv quvurlari yangi plastik quvurlarga almashtirildi. Anorzor mahallasining Oqilota qabristoniga olib boruvchi ko'chasi avvallari ta'mirtalab ahvolda edi. Bu aholiga tabiiy ravishda qiyinchilik tug'dirardi. Nafaqat turli ulovlar, balki piyoda larning yurishi uchun ham mashaqqatli bo'lgan yo'l o'rganishlardan so'ng to'liq ta'mirlandi. O'rganishlar doirasida sektorlar ishtirokidagi bir qator ijtimoiy tadbirlar ham tashkil etilmoqda. Xususan 4-sektorga qarashli Posira mahallasida tibbiy ko'rik o'tkazilib, profilaktika va davolash yo'nalishida chora-tadbirlar ko'rilgan bo'lsa, Otchopar mahallasida joylashgan 117-chi maktab, 2-sektor hududidagi Bog'shamol mahallasida joylashgan 74-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida keng ko'lamli sanitariya va dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Ishchi guruh o'rganishlari davom etmoqda. Ayni kunlarda Toshkent viloyati qishloq xo'jaligida 10 ga yaqin klasterlar faoliyat yuritayapti. Yaqinda ularning soni yana bittaga ko'paydi. Yuqori Chirchiq tumanida tashkil etilgan g'allachilik, chorvachilik hamda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlashga ixtisoslashgan Everyday shoh mas'uliyati cheklangan jamiyat faoliyati navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan.
Umumiy hisobda 15 ming gektar yer maydoni, 12 ming bosh naslli yirik shoxli, 30 ming bosh mayda shoxli chorva mollariga ega bo'lgan komplekslar, 5 zavod, 2 mingdan ziyod yangi ish o'rinlari. Bu Yuqori Chirchiq tumanidagi Everday shox klasterining yaqin 2 yil ichida amalga oshirilishi kutilayotgan biznes rejasi. O'tgan yillar davomida tumanning qir va adirliklaridagi mana bu ekin maydonlarining sug'orish tizimi eskirib, suv tanqisligi sababli tuproq unumdorligi pasaygan. Ayrim maydonlar qishloq xo'jaligi aylanmasidan chiqqan. Oqibatda qilingan sarf-xarajat va mehnat besamar ketgan. Lalma ekin maydonlaridan ob-havoning kelishiga qarab hosil olingan. Mana shunday yerlarning klasterga berilishi vaziyatni tubdan o'zgartiryapti. Adirliklar ustida quduq qazilib, qaqrab yotgan yerlarga ob-hayot chiqarilmoqda. Qarib 2 ming gektar maydon bog' tarzlar qilamiz, eksport pop ekinlar ekamiz. Masalan, uzum 5 xil, 6 xil navidan 15 ta yerosti quduqlarida suv chiqarib foydalanamiz. Bu ekin maydonlarda tomchilar sug'orishdan bir 300 gektar maydon mo'ljallab turibmiz. Bugun klasterga keltirilgan qudratli texnikalar yordamida ekin maydonlari chuqur shudgor qilinib, yerga peshma-pesh baraka urug'i qadalyapti. Soha mutaxassislari, olimlar, fermer xo'jaliklari vakillari ishtirok etgan amaliy seminarda mazkur texnikalarning imkoniyatlari ko'rsatildi. G'alla ekish bo'yicha tavsiyalar berildi. Oldingi selkalarda bir kunda 7-8 gektar ekadigan bo'lsak, bu texnikalarda 30-40 gektargacha ekish mumkin. 2 ming gektar g'alla ekamiz, 10 kunda ekib bo'lamiz. Ayni kunlarda klaster tomonidan chorvachilik komplekslari qurilishi davom etyapti. Chet eldan naslli chorva mollarining dastlabki qismi keltirildi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash bo'yicha xorijlik hamkorlar bilan muzokaralar olib borilyapti. Yer so'ragandek, shu yerdan hozir 6 ming gektarni ajratib berishdi. 15 ming gektar so'ragan biz, shundan 10 ming gektarini g'alla klasteri uchun yem tayyorlaydigan zavod, un zavodi mo'ljallagan biz, go'shtni qayta ishlaydigan zavodni mo'ljallagan biz. 2023 yilgacha 45 million dollar xarajat qilib, 2000 atrofida yangi ish joylarini yaratamiz. Hozirgi kunga kelib, yerga 3.5 million dollar, ya'ni 35 milliardga texnika vositalarini sotib oldik. G'alla urug'larini Rossiyadan olib keldik. Mo'ljalimiz 60-70 sentlardan kam miqdorda olmaslik. Klasterda ijtimoiy masalalar yechimiga ham alohida e'tibor qaratildi. Xususan, hududda ishchi xizmatchilar uchun uy-joylar quriladi. Umumta'lim maktabi, tibbiyot maskani, maktabgacha ta'lim tashkiloti barpo etiladi. Bunday o'zgarishlar, sa'y-harakatlar qishloq xo'jaligida amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlardan ko'zlangan maqsadga mosdir. Bog'dorchilik qishloq xo'jaligida muhim tarmoqlardan biri. Keyingi yillarda sohaga kirib kelayotgan innovatsiya, jumladan intensiv bog'lar tashkil etilayotgani eksportbop meva mahsulotlari yetishtirish hajmini kengaytirmoqda. Birgina Surxondaryo viloyatida 4309 gektar yer maydonida intensiv bog'lar tashkil etilgan. Turkiya, Ukraina va Polshadan keltirilgan pakana va yarim pakana olma, nok, olxo'ri, gilos va shaftoli ko'chatlari vohaning iqlim sharoitiga tez moslashib, ayni paytda yuqori hosil olinmoqda. Dinoga tomon o'tsangiz, Amur Temur suv iste'molchilari uyushmasi hududida shundoq yo'l yoqasida intensiv bog'larni ko'rasiz. Bir tekis o'sgan olma daraxtlari shoxidagi mevasini zo'rg'a ko'tarib turibdi. Fermer xo'jaligi rahbarining aytishicha, ayni paytda 4800 tub olma daraxti parvarish qilinayotgan ushbu bog'ning har gektardan 40-45 tonnaga yaqin hosil olinmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, bugun Dino tumanida 241 gektar maydonda tashkil etilgan intensiv bog'dan 167 gektari hosilga kirgan. Ularda yetishtirilayotgan 10 turdan ortiq jami 1949 tonna mevaning 1,5 ming tonnadan ortig'i qushdam olmadan iborat. Yana bir gap, bog'dorchilikda ham tomchilatib sug'orish tizimining tatbiq etilishi hisobiga bugun sifatli va yaxshi saqlanadigan olmalar parvarishlanmoqda. Tomchilatib sug'orishning afzalliklari bu: birinchidan suvni tejash, ikkinchidan daraxtning umrini uzaytirish, uchinchidan mineral o'g'itlarni, stimulyatorlar bor, vitaminlarni tomchilab sug'orish tizimi orqali beramiz. Biz bir gektariga misol 500 kilo bermaymiz, 100 kilo beramiz. To'g'ridan to'g'ri buning tomiriga erigan holda tushadi-da, so'ng mana daraxtlarimiz kasalliklarga ham juda chidamli bo'ladi bu. Intensiv bog'lar ko'payib, hosildorlikning yildan yilga ortib borayotgani aholini yil davomida sarxil mevalar bilan ta'minlash imkonini bermoqda. Qolaversa, bandlikni ta'minlayotgan aholi daromadlarini oshirishda muhim ahamiyat kasb etayotgan ushbu sohada ham yangi loyihalar amalga tatbiq etilmoqda.
Keyingi paytda yurtimizda matematika ilm fani va ta'limini yangi sifat bosqichiga olib chiqishga qaratilgan qator tizimli ishlar amalga oshirildi. Har bir hududda Qorako'l xalqaro matematika maktabi filiallarini tashkil etish tashabbusi ham bu borada ko'rilayotgan choralardan biridir. Bugungi kunga qadar respublikamizning 3 hududi, Navoiy, Toshkent hamda Sirdaryo viloyatlarida maktab filiallari o'z ishini boshladi. Guliston tumanida foydalanishga topshirilgan muassasa misolida mavzuni davom ettiramiz. Ma'lum ki, so'nggi yillarda viloyatni fan ta'lim sohasini eng quyi bosqichdan ilg'orlar qatoriga qo'shish borasida katta hajmdagi islohotlar amalga oshirildi. Yaqindagina Halima Xudoyberdiyeva nomli ijod maktabi foydalanishga topshirilgan edi. Ko'p o'tmasdan yana bir ilm-fan sohasidagi muhim koshona Sirdaryo Qorako'l maktab-internatiga asos solindi. Adabiyot shashmasiga yana bir muhim matematiklar bloklari qo'shildi. Maktab-internatida 3 yo'nalishda o'quvchilarga ta'lim tarbiya beriladi. Joriy yilda 500 nafar o'quvchi hujjat topshirgan bo'lsa, ulardan eng salohiyatli, eng munosib 240 nafar o'quvchi ushbu maskanda o'qish baxtiga muyassar bo'ldi. Bu yerdagi sharoitlar juda ham yaxshi. O'qituvchilarimiz matematika, ingliz tili va shunga chuqurlashtirgan fanlardan dars berib, yaxshi dars o'tyapti bizga. Mirzaobod tumanidan keldim. Bu yerda barcha sharoitlar yetarli, o'qituvchilari zo'r ta'lim beradi. Men asosan matematika va ingliz tili fanlariga qiziqaman. Bu maktabda barcha sharoitlar yetarli, o'qituvchilarining dars berish jarayonlari qiziqarli. Hamma fanlardan o'zlashtirish juda ham oson. Bu ma'rifat bog'iga farzandlarimizni yangi gulu nihollarday qadab ularga buxorolik mehridaryo ustozlarning biriktirilishi va bu bilan yaxshilik, go'zallik sari tashlangan qadamlar uchun bugun bir ona sifatida juda baxtliman. Mening farzandim ham Sirdaryo Qorako'l maktab internatining 7-sinfiga qabul qilindi. Muassasada matematika, fizika, kimyo, biologiya va ingliz tili fanlari chuqurlashtirib o'tiladi. O'quv jarayoni Qorako'l maktabi bilan hamkorlikda ishlab chiqilgan o'quv rejalar va dasturlar bo'yicha amalga oshiriladi. 12 nafar buxorolik mutaxassislar o'quvchilarga bilim berishmoqda va ularning har birining o'zlashtirish ko'rsatkichlari monitoring qilib boriladi. Xullas, har bir bola bilan individual ishlanadi. Viloyatimizda aynan matematikaga ixtisoslashtirilgan 4 umumta'lim maktablari tashkil etildi. Shuningdek, mana ro'parangizda turgan yangi bino Sirdaryo Qorako'l maktab internati, Bayov tumanidagi matematika ixtisoslashtirgan maktab internati, shuningdek Sardoba tumanidagi matematika fanga ixtisoslashtirilgan 21 umumta'lim maktabi hamda Xovos tumani matematika fanga ixtisoslashtirilgan 30 umumta'lim maktablari. Ta'kidlash joizki, maktab internatining qurilishi uchun mahalliy byudjetdan 10 milliard so'm mablag' ajratildi. Xususan zamonaviy loyiha asosida 315 o'ringa mo'ljallangan 2 qavatli o'quv binosi, yana shuncha o'ringa mo'ljallangan yotoqxona qurilishi davom etmoqda. Barcha qulayliklarga ega sport zali, oshxona, darsxonalar o'quvchilarga xizmat qilmoqda. Vatanga qasamiyot bu yurtning asl farzandi hayotida kechadigan muhim va unutilmas voqea va u endi vatan oldidagi o'z burchini har qanday sharoitda ham so'zsiz bajarishi lozim. Mudofa vazirligi tizimidagi oliy harbiy ta'lim muassasalari hamda Milliy gvardiya harbiy texnika institutining yurt tinchligini asrashdek sharafli kasbni tanlagan birinchi bosqich kursantlari vatanga qasamiyot qilishdi. Qurolli kuchlar akademiyasining saf maydonida mag'rur turgan bu navqiron azamatlar joriy yilda kursant degan sharafli nomga sazovor bo'ldi. Bugun ular Mudofa vazirligining mas'ul ofitserlari keng jamoatchilik oldida vatani, xalqi va prezidentiga sodiqlik ontini ichdi. Tantanali tadbirda vatanga qasamiyot qabul qilgan o'g'lonlarga kelgusi faoliyatlarda ulkan zafarlar tilandi. Yoshligimdan qiziqqanim va vatan himoyachisi bo'lishni juda ham xohlaganim sababli kursant bo'lish sharafiga muvaffaq bo'ldim. Fanlarni yuksak darajada o'qib, vatanim, o'qituvchilarim, komandirlarim ishonchini oqlashga har tomonlama yetuk mustaqassis bo'lishga va'da beraman. Umrini martlikka chog'lab, eli yurtga fidoyilik bilan xizmat qilishga bel bog'lagan Chirchiq oliy ta'lim qo'mondonlik muhandislik bilim yurtining birinchi bosqich kursantlari ham tantanali ravishda vatanga qasamiyot qabul qildi. Bugun saflarda mardonavor turib, vatan ravnaqi yo'lida munosib xizmat qilishga ahd qilayotgan bu o'g'lonlar endilikda o'zlari tanlagan harbiy sohaning sir asrorlarini mukammal o'zlashtirib boradilar.
O'zbekiston oliy harbiy aviatsiya bilim yurti ham qurolli kuchlarimizga har tomonlama bilimli va salohiyatli harbiy aviatsiya mutaxassislarini tayyorlab berishda salmoqli hissa qo'shib kelmoqda. Saflarda mardonavor turib, yigitlik ontini ichayotgan bu o'g'lonlar ham osmonimiz musaffoligiga, xalqimiz tinchligi yo'lida munosib xizmat qilishni qat'iy maqsad qilgan. Axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutida ham tantanali tadbir ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Marosimda ta'kidlanganidek, qurolli kuchlarimizning mamlakatimiz mustaqilligi, tinch va osuda hayotimizni himoya qilishning mustahkam tayanchi ekanligi, harbiy xizmat yoshlarimiz uchun tom ma'noda mardlik maktabiga aylangan. Hamma ota-onalar shunday baxtli damlarni, kirishlarni, farzandlarning yutuqlarini ko'rib, shular bilan g'ururlanib yurishlarini tilab qolaman. Faxrlanaman shunday o'g'illarim borligi bilan. Ma'lumot uchun Milliy gvardiya harbiy texnika institutiga 2020-2021 o'quv yilida 200 nafardan ortiq kursant o'qishga qabul qilingan. An'anaga muvofiq birinchi bosqich kursantlarining o'quv jarayonlari vatanga qasamyod hamda Milliy gvardiya xizmatiga kirish qasamyodidan boshlandi. Milliy gvardiya qo'mondoni hamda Oliy Majlis Senati va Qonunchilik palatasi qo'mita raisi ishtirok etgan tantanali tadbirda dastlab qurol-yarog' va harbiy texnikalar ko'rgazmasi o'tkazildi. Shuningdek, institut xodimlari tomonidan tayyorlanib nashr etilgan o'quv darsliklari ham namoyish etildi. Tadbirning asosiy qismida bir chiziqqa saf tortgan kursantlar hayajon va mas'uliyat bilan qasamyod qabul qilishga kirishdi. Milliy manfaatlarimiz so'nggi nafasimizga bo'lishdi. Mardlik va fidokorlik bilan o'z hayotimiz avaymasdan xalq va davlat manfaatlarini himoya qilishga qasamyod qilaman. Qasamyod bizlarni vatanga fidokorona xizmat qilishga, harbiy burchni sidqidildan bajarishga o'rgatadi. Bugun qabul qilgan qasamyodimizga sodiq qolib, O'zbekiston Respublikasini himoyalash yo'lida jonimizni ham fido qilamiz. Farzandini mart o'g'lonlar qatorida ko'rgan har bir ota-onada faqr tuyg'usi uyg'onishi tabiiy. Albatta, o'g'lim yoshligidan shu sohaga qiziqib kelgan, o'zi intilib, harakat qilib tayyorlanib kelgan. Shu qasamyodda ishtirok etgan hamma o'g'lonlarimizga o'qishlarida omad, zafarlar tilayman. Qasamyod tadbiri kursantlarning qo'l jangi kabi ko'rgazmali jangovar chiqishlari bilan davom etdi. O'zbekiston Respublikasi xalqiga va prezidentiga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Bu yilgi tanlov jarayonlari juda ham bir raqobat ruhida kechdi. Bitta o'ringa 8-9 nafardan mana shu abituriyentlarimiz bahslashdilar va bu albatta institutimizda intellektual rivojlangan, jismonan baquvvat, shu bilan birgalikda har tomonlama yurtimizni, vatanni himoya qiladigan kadrlarni saralab olishga bizga imkoniyat yaratib berdi. Vatanga Milliy gvardiya xizmati safiga kirishga qasamyod qilgan bu kursantlar bugundan boshlab yurt tinchligi, osoyishtaligi yo'lida xizmat qilish, o'zlariga berilgan vazifalarni sidqidildan bajarish majburiyatini oladilar. O'ylaymizki, 4 yil davomida institutda kerakli bilim hamda ko'nikmalarni egallagan holda kelgusida Milliy gvardiya xizmatini sifatli kadrlar zaxirasi bilan boyitishadi. Respublikamiz bojxonachilari qiymati 6,5 milliard so'mlik tovarlarning soxta tranzitiga chek qo'yishdi. Tafsilotlar Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan navbatdagi lavhada. Davlat bojxona qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi boshqarmasi hamda Andijon va Toshkent viloyatlari bojxona boshqarmalari bilan hamkorlikda oldindan olingan tezkor ma'lumotlar asosida keng qamrovli tezkor tadbir o'tkazildi. Tezkor tadbir natijasida tovar moddiy boyliklarni respublikamizga bojxona nazoratidan yashirin ravishda olib kirish maqsadida amalga oshirilgan soxta tranzit operatsiyasiga chek qo'yildi. Rejaga ko'ra qonunbuzarlar dastlab tovar moddiy boyliklar ortilgan yuk avtotransport vositalarini respublikamizning Qoraqalpog'istondagi Dovud ota chegara bojxona posti orqali ichki hududga olib kirishgan. Yuk avtotransport vositalari Toshkent viloyati hududiga yetib kelgandan so'ng tovarlar tushirib qoldirilgan va ularning o'rniga boshqa tovarlar ortilgandan so'ng yuk avtotransport vositalari Andijon viloyatidagi Do'stlik chegara bojxona posti orqali chiqib ketishi rejalashtirilgan edi.
Andijon viloyati bojxona boshqarmasining Do'stlik chegara bojxona posti orqali qo'shni davlatga chiqib ketish uchun yarim tunda kelgan mana bu ikkita yuk avtotransport vositalari belgilangan tartibda inspeksion ko'rik majmuasi orqali ko'zdan kechirildi. Ammo bojxona ko'rigi davomida avtotransport vositalariga bojxona qiymati nisbatan past bo'lgan tovarlar ortilganini ko'rib xulosa qilsa bo'ladiki, mashinalar shunchaki bo'sh tarzda chiqib ketmasligi uchun ushbu tovarlar bilan nomigagina to'ldirilgan. Xolos. Xo'sh, rostdan ham mazkur avtotransport vositalari respublikamizga qiymati 48 million 771 ming so'mlik tovarlar bilan kirib kelganmidi degan savol tug'iladi. Aslida mazkur avtotransport vositalari joriy yilning 16 oktyabr kuni Qoraqalpog'iston Respublikasidagi Dovud ota chegara bojxona posti orqali yurtimizga kirib kelgan. Kirib kelishda bojxona organlariga taqdim qilingan hujjatlar bilan inspeksion ko'rik majmuasi orqali olingan tasvirlarda bojxona xodimlarini shubhalantirgan jihatlar ko'zga tashlanmagan. Natijada yuk avtotransport vositalari tranzit tarzida chiqib ketish uchun Andijon viloyatidagi Do'stlik chegara bojxona postiga yo'naltirilgan. Demak, hujjatlarda ko'rsatilgan tovarlar aslida ushbu avtotransport vositalarida haqiqatan ham bo'lgan. Ammo respublikamizga kirib kelishda va chiqib ketishda inspeksion ko'rik majmuasi orqali olingan tasvirlarning bir-biridan farqli ekanligini ko'rib, haqli savol tug'iladi. Xo'sh, hujjatlarda ko'rsatilgan tovarlar qayerda? Aniqlanishicha, yuk avtotransport vositalariga ortilgan tovarlar Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan omborlardan biriga tushirib qoldirilgan. Mazkur omborni belgilangan tartibda ko'zdan kechirilishi davomida shu yerda bo'lib turgan chet ellik fuqaro ushbu yuklar o'ziga tegishli ekanligini ma'lum qildi. Tezkor tadbir davomida huquqbuzarlardan jami qiymati 9 milliard 850 million so'mdan ortiq qiymatdagi tovarlar va transport vositalari vaqtincha saqlovga olib qo'yildi. Holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Siz Axborot 24 dasturini tomosha qildingiz. E'tibor uchun rahmat. Salomat bo'ling.